Shogird bo'lib yurgan paytingizda juda ham qiynalgan ekansiz. Shu rostmi? Слишком qiynanardi, aka. Обед ga 10 tonta shashlik berardi. Uyda egasi kelardi, uyni tezda bitkizib qo'ymanglar, a. Uxlanglar, yotinglar derdi. Yo'q. 23 soat dam olib, aka, 1 soat ishlardik. O'ta qiynalganman, aka. Yana qanaqa holatlar o'tgan boshingizdan, aka? Ustozlarim men talashishardi. "Men uyimga ketib qolasan, dachaga olib borib dam oltiraman, qulupnay yeysanmi?" derdi. O'ylanib o'tirardim. Oyligim, aka, 1000 dollar edi, aka. Yo'q, bir oyga ya? Ha, bir oyga 1000 dollar berardi, 2000 dollar ham vijdonim qiynalib berardi. Hunarni tez o'rgatib qo'ygan, aka. "Usta kiyimda ishlama, mana shu chiroyli kiyimlarda ishla" derdi ustozim. Meni qiynab yuborardi. Tabaka yerdik. Qozon kabob yerdik, shashlik yerdik. Shashlikka yosh me'dam tegib ketgan. Ha, bir oltin polton olib kelib ber. Piyoda yurish sog'inardim, aka. Xo'rlanganman shogirdlik paytimda. Ustoz tanlashda adashmagan ekansiz. Sizlar ham adashib qolmanglar, aka. Mana kech paytga qozon kabob aytib qo'yibdi ustozim. Qanaqa vijdonli ustoz bor? Qoyil. Sog' bo'linglar. Yomon qiynalganman, aka. Shogird bo'lib yurgan paytingizda juda